6 مسلمان هم خودم بودم هم چرا شرکت اشتراک شرکت فلولا شرکت از گیر را زیر خواهد دیدم اشتراک مثلا وی نفر نو خورد با وی نفر نو خورد با وش خورد خونه سواد شرکت اشتراک براد اشتراک اشتراک اولو براد با شرکت از نیوی Afg'onistonning eng yirik tuz konlaridan Davlatobod koni anchadan beri tashlandiq holda bo'lgan. Naft va konlar vazirligi e'lon qilgan tanlovda Abu Said nomli shirkat g'olib chiqqan. Hozirda shu joyda ishlaydigan Qaramqullik Asadulloh oldin muhojiratda yashab kelgan. Yaqinda u o'z vataniga qaytarilgan. 7 nafar nonxo'rimiz bor. O'zim sarparastman avlo. Qablan Turkiya edim. Turkiyadan tutil keldi. Mana shu yerga madanda shura bo'lib ekan, shura ishga keldi. Avval u yerda urush bor edi, janjal bor edi, shunda ish yo'q edi. Mana shu bilan bahar korlar shura bo'ldi, shunda madanda shura bo'ldi. Bular xo'sh bilan shu o'z vatanimizda ishlasaydi. Ishlari yaxshi, ro'ziga 400 beradi. Ertir kelamiz, oqsam ketamiz, shu yerga nonni beradi, suvni beradi, hamma zotni yetiradilar. Ko'p yaxshi bo'ldi ishlayotgan ishlar. Foryo viloyatining tijorat va sarmoya idorasi rasmisi Najibulla Ayubi chet mamlakatlariga sarmoya yotqizayotgan afg'onlarni o'z vataniga sarmoya kiritishi kerak deb o'ylaydi. U qo'shni O'zbekistonni ham konlarga boy bo'lgan Afg'onistonga sarmoya yotqizishga chaqiradi. Ko'p tijorlar birabizki sarmoyalari xorijga bora kesirlar, madanlarni istihroj qilsinlar. Davlatimiz, amniyatimiz ta'minda tamom narsa masoid barlariga mazanda olsinlar. Bo'rga ham nima bo'ladi? Tijoratlari yaxshi bo'ladi, ham mardimizga bir korpoy topiladi. Ham bo'shiga vatanimizga yaxshi bo'ladi, shu viloyatimizga peshraf bo'ladi. Bu sarmoya 25 million yo 24 million dollar dashga ketmaydi. Hammasi shu yerga sarmoyagizali bo'ladi. Bo'rga bir fabrika keladi, shu fabrika xorijdan xaridorli bo'ladi. Oyida shu foryobga keladi. Mas'ullarga ko'ra, xususiy shirkat bilan imzolangan shartnoma asosida yaqin kelajakda qazish ishlari kengaytirilib, yana ko'plab ishsiz odamlarga ish zaminasi yaratiladi. Peshazinki bunga qarorlar berilsa, taqriban 250 million yo 300 million buni avoida bor edi. Birdan taqriban bir 70 ming ton yoki 65 ming ton haddavsat birdan tuz istihroj bo'ladi. Bu shirkat Abu Said va'da qilgandiki, shu tuzni hujmini ham ushlab tunga bu yetishtirsa, solona agar bu sohani pokolik qilsa, chunki regdan u bunday bir xas xoshokdan to'lgandi, chashmalarni ko'zi band bo'lgan. Agar o'shalarni bir pokolik qilsa, inshaalloh dega bu ushlab tun balki bexid, shu odam 1 million tundan ham ko'p tuz berga tashkil bo'lsa, katta bir avoid, katta bir sarmoyada bu davlatimizga va katta bir avoid xud millatimizga da shoyadan bir 1000-2000 nafar berga sarikor bo'ladi. Qaramqul tumani 6 bo'lak qishlog'idan bo'lgan Muhammad Samon bu konda faqat vaqtinchalik ish bor deydi. Chunki konga suv to'lganidan keyin u yerda ishlab bo'lmaydi. Shuning uchun u hozirda konda ishlab turib, kuniga 400 afg'oni topishi bilan 7 nafar oilasini boqishiga qodir. Masalan, bizlar mana shu Asadni nechasiga 6 ta shu yerga keldi. Bahar 3 oy to'ra shu yerda biz ishlaymiz, to'sh suvdan to'lguncha. Qoravuzda boramiz, maqsad mana shu yo'llarlar o'zi jamlay, boshqa holda g'arib ko'rchilik qiladi, yana boshqa kishi zarar. Kon mas'ullaridan Qaramqullik Muhammad Hoshim hozir abgor sharoitda bo'lgan Foryobning boshqa joylarida ham konchilik rivojlanishiga umid bog'laydi. Qishoy yomg'ir yog'adi to Javzoyacha, Javzo Asad saraton. Mana shu Asad oyida bo'lsa, Asadni 15-dan 10-dan so'ng biz shuruq qilamiz ishi. Shunda o'shangacha bo'lsa bu suv bo'luv nima bo'lib o'ltiradi. Chashmalar ham oz ekan suv ko'proq bo'lsa ochiladi. Ammo mana suvlar band, mana bu yoqlarda band bo'lib yotibdi suvlari. Bir odam ochaykon yaxshi pilla mana bu yoqda maymuna konda u tarafda band bo'lib yotibdi. Mana shu yerdan suvlariga qarasa, hukumatdan xo'stavuzki mana shu qo'riqlarga qarasalar. Qo'riqlar bir nima bo'lsa xoshasi bo'lsa ichida mana xok kelmasa shuncha biz xolayizki mana endi hukumat o'zim shuni xolayizki mana shu yerda fabrika bo'lsa zot bo'lsa mana shu mardim bekor bo'lmasa